Hurmatli teletomoshabinlar, barchangizga yana bir bora xayrli kun tilab, omon-omon dasturini davom ettiramiz. Bugun taqvimda 14-noyabr, haftaning 2-kuni, seshanba va biz kun endi boshlanganligi kutganimizdan da a'lo darajada xayrli, barokatli o'tishini chin dildan istagan ko'yi navbatdagi mehmonlarimizni taklif qilamiz. Ularni siz yaxshi taniysiz, hurmat qilasiz, xalqimiz sevgan va qadrlagan ijodiy jamoa. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Yalla ansamblining mohir sozandalari, Do'stlik ordeni sohiblari, qadrli ijodkorlar Abbos aka Aliyev ular bilan birga Javlon aka To'xtayevlar kutib olamiz. Marhamat. Avvalambor Abbos aka, Javlon aka, xush kelibsiz. Salomat bo'linglar. Nihoyatda xursandmiz. Ancha bo'ldi. Mana shu suhbatni, mana shu bir diydorni rejalashtirganimizga bugun nasib qilganidan nihoyatda baxtiyormiz. Sizlarni xalqimiz ham ko'rib, juda xursand bo'lyapti hozir. Rahmat, rahmat. Biz ham xursandmiz sizlarni ko'rganimizga. Bormisizlar, omonmisizlar? Hech bunaqa paytda syomka bo'ladi deb o'ylamagan edik lekin. Aha, erta tongda. Yaxshi insonlar. Endi muxlislar deb nima qilmaysiz? Ertalab ham mana turdik ikkalamiz. Erta tongdan yaxshi kayfiyat ulashish maqsadida shu ko'rsatuv ertalabdan tongdan ketadi. Rahmat. Sog' bo'linglar, mukofotlar muborak bo'lsin. Eshitib juda xursand bo'ldik. Sizlar munosibsizlar. Shuncha yillar, 50 yilga yaqin mana shu ijodiy jamoada ular faoliyat olib borishadi va bizdan katta avlod vakillari ham aynan Yalla ansamblining qo'shiqlarini eshitib katta bo'lishdi. Abbos aka, Javlon aka, kelinglar suhbat avvalida o'sha yillarga qaytsak. Umuman Yalla ansambliga qanday kelib qolgansizlar? Voy, bu buni ta'rifi lekin juda ham uzun. Mayli. U o'shanda yoshlikda biz o'zi hammamiz Chilonzor maktab guruhlari bo'lardi. O'shanda qatnashganmiz. Shunaqa chet el guruhlarni eshitib yurganmiz. O'shalarni kuylarini hali o'zimizni xalq kuylaridan bir qatorda ularni ham eshitib yurganmiz. Shunga qiziqib, o'sha gitara chalishlarini ham sekin-sekin endi xalq instrumentlarini ham asboblarini ham chalganmiz. Shu bilan keyin haligi butun guruhlar shu haligi estradaga qiziqib ketgan ekan, biz ham shunga qiziqib ketganmiz. Shu endi agar uni tarixini aytib beradigan bo'lsa, endi ertalab yana keyin ertalabgacha o'tirish kerak. O'sha qisqa qilib aytganda, bizani vaqtimizda tengdoshimiz hammasi gitaracha popularni edi. O'sha paytda hovlida gitara deb hamma shular chalardi. Biz ham o'shalar qatori sekin-sekin gitara chalardik. Mashnaqa bo'lib qoldi endi. Qanaqadir tanlov bo'lganmi yoki o'zingizlar bir do'stlashib yig'ilishga yig'ilganmiz. Faqat do'stlashib yig'ilganmiz. Endi Forix kamlar bizdan sal kattaroq edi. U payt yalla 2-3 yil o'zi bor edi. Endi hali Alumishim talant degan Moskvada konkurs bo'lganda, u konkurs bo'layotganda biz maktabda o'qib yurgandik. Televizorda ko'rgan edik shu konkurslarni. Lekin shu payt hech o'ylamagan edik biz 1-2 yildan keyin shu guruhga kelib qolishimizni hech qayerga kelmagan narsa bo'lganda nasib qilganda qarang. Nasib qilganda endi. Albatta. Ro'molim uch sochiq qimillama. Kelsang darvoza ochiq qimillama. Chonta sattim bo'yinga qimillama doda. Bo'lganman chindan ochiq qimillama. Yo, qimillama jo'qram qimillama. Aylanay, ha, o'rgilay. O'rgilay. Ha, aylanay. Aylanay. O'rgilay, xo'p aylanay. Hidigilsa mas bo'laylik, hidigilsa mas bo'laylik. Handalak, handalak, yana handalak ding bo'yiga. Handalak ding bo'yiga. Mana bu ansambl oz emas, ko'p emas, 50 yil, yarim asr faoliyat olib boryapti. Hozir ham ular davomli bo'lsin. Mana bizga ham xashpash deguncha 46 yil bo'pti.
Ana, 50'ye yakın. Şu ansambulda bu gelmesi. Lekin hamon o'sha o'shasizlar. Ey rahmat. Mashnaq qilib xursand qilib tursiz. Yo'q, rostdan. Biz bolaligimizni ko'rib katta bo'lganmiz. Xursand bo'layapman shaxsan o'zim. Shunday insonlar bilan o'zini ishini yaxshi ko'radigan, san'atni hayoti deb biladigan insonlar bilan bir davrada o'tirganimizdan nihoyatda xursandmiz. Endi biz syomkalarda kamroq paydo bo'lamiz, nega desangiz, ko'proq ijod vaqt kamro. Hozirgi paytda mana Forix kamam bardam baquvat. Bo'lmasam 74 sekret 77. Ana. Sağ olasın. O'zi bo'lmaydi. Albatta, albatta. Biz ham xovos qilib yuramiz Forix kamga qarab. Bilaman, bilaman. Hammamizga nasib qilsin. Oxirgi payt sal vaqtimizni sal bo'shroq chiqib qoluvdi. Keyin Abbos bilan ikkalamiz o'yladikki, yoshlikdan orzu bor edi. Mana bu Beatles degan ansamblga hammamiz ishqoz edik de yoshlikdan. U paytda shunaqa mashhur endi. O'sha paytli hozir ham mashhur o'sha. Orzu qilgan hozir ham qo'shiqlarni eshitdi. Ha, hozir ham bor. Endi o'sha paytda orzu qilgan qo'shiqlarimizni qani ikkalamiz sekin nima bo'larkin deb bu yerda Toshkentda studiya bor. Bizani yaqin og'aynimizni o'sha bilan sekin ijod qilib ko'ruvdik. Biz o'yladikki, azgina chiqsa ham balki bo'lishi mumkin. Harakat qildik. Shuni shu yengilik deb balki shu odamlarga sal qiziq bo'lar deb albatta studiyaga rozilik berdik. Hozir demak alohida o'zingizlarning yo'nalishingizda ijoddasizlar. Shunaqa. Yallani ijodi umuman ketyapti. Bir qator undan sal bo'shroq bo'lganimiz. Albatta endi o'sha paytlarda ham shunaqa orzu bor edi, lekin vaqt yo'q edi. Endi azgina hozir vaqt ko'payib qoldi. Shunga bir jo'lan kelib bir etib ko'raylikchi, balki chiqib qolar. Shu orzu qilib yurgandagi yoshlik paytdan deb boshlab yubordik. Bulardan mashhur guruh bo'lmagandek hali. To'g'ri. Hali tarixda. Beatles. Kim ana qilmasangiz hamma Beatlesdan xovos qiladi, eshitadi hozirgacha. Dunyodagi hozirgi paytda eng mashhur haligi ashulachilar, eng mashhur guruhlar bularni ashulalarini etib yurishadi hozir. Ana. İki kişi qolishgan hozir. Paul McCartney bilan Ringo Starr. Ringo Starr. Ular ham 90 ga borib qoldi. Yo'q, 80 atrofida. 80 atrof. Forix kamga ham yoqdi. Endi o'sha paytda Forix kam ishqivoz bo'lib yurardilar deb bu narsaga. O'shuning uchun azgina hayron ham bo'ldilar, qattan vaqt topdinglar deb. Qo'y, qo'y. Ko'pincha endi konsert dasturlarida birgasizlar, o'sha yallansanmi, alohida chiqishlarda, davlat tadbirlarida, to'y hashamlarida ko'rmayapsizlar. Ko'plar shunda so'rashdi-da, bular alohida bo'lib ketishganmi deb. Yo'q dedim, ularni yo'nalishi hozircha biroz o'zgargan deb. Bu gap xalqimiz orasida oxirgi payt ko'proq eshitibman. Endi butun umr Toshkentda yashaymiz-ku. Forix kamam, biz ham tanishlar ko'p. Qarindoshlar ko'p. Endi har bittasiga tushuntira olmaysan, hamma yallarni ko'tarib olib kelsam nima bo'ladi, una qiladi. Inakda endi yaqin qarindoshlar iltimos qiladi, o'zi shunday kelib ketib, ikkita o'shanda shu. Forix kamda undan ham ko'p. To'g'ri. O'shaning uchun Forix kamam men sezdim oxirgi paytda uncha tortinib, endi hamma bolalarni ko'tarib bir pasda o'zlari borib kelishiga shunga osonroq qutulish uchun. Asosiy masala. Mana shunda boshqa gap. Sizlarni qiynamay qo'ya qolay, men o'zim shunday borib. Shu shu. Lekin aloqalar, aka-ukachilik, do'stona o'sha iliq munosabat. Bu narsa umrbod yo'qolmaydigan narsa. Yo, bu narsa Forix kamga rahmat. Forix kamning xarakteri shunaqa. O'zi hammamiz juda ahilmiz. Boshidan. O'xshashib ham ketasizlar-ku. Shunaqa bo'larkan. Aytishadi-yu, er-xotin ham uzoqroq yashasa bir-biriga o'xshaydi. Guruh degan narsa bu oilada-ku. Biz endi oiladan ko'proq bir-birimiz bilan bo'lamiz-da. To'ppa to'g'ri. Mana bulardan o'rganishimiz kerak. Do'stlikni, aka-ukachilikni ochib aytaman. Hozir bizni millionlab yoshlar kuzatishyapti. Do'stlik juda ulug' ne'matda. U hozir haligi antikvariat bo'lib ketdi, haligi noyob, kamyob narsa qoldi. Sizlarning do'stligingizni ko'rib, ochig'i men ham xavotirdim. Endi bizni shu do'stlik endi haligi aka-ukadan ham yaqin bo'lib ketganda. Ko'staymasiz. Aka-ukalar ham bunaqa yaqin bo'ladi. Do'stlik degan narsa yanishmasam yoshlarda hozir vaqt ham yo'q narsaga. Nechta davlatda bo'lgansizlar? Son sarog'i yo'q uni. Sanamaganman mana. Ancha bo'ldi yanishmasam. Nechta davlatda bo'lmagansizlar? Osonroq.
Endi yalla, bunday ajoyib ijodkorlar, butun el yurt hurmat qilgan. Rahmat. Butun yer sharida o'zlarining muxlislari bor edi. Va o'sha paytda kimdir chiqmay qolsa ham baribir so'rashgan. Ha, bilinadi. Nimaga o'sha tordagi inson, ha? Haligi masalan kasal bo'lib qolishi mumkin, bir narsa bo'lib qolishi mumkin, chiqmay qolishi mumkin. O'shanda ko'rinmadingiz deb qo'yishadi. Ana, bular bir-birini to'ldirishganda. Albatta. O'sha paytlar Abbos bilan biz ikkalamiz gelma-gel kelardi-da yallaga. Abbos kelib, keyin yana shu armiyaga ketib qolganmi? Keyin men kelganman. Shu paytda ustimizdagi kiyadigan bitta kostyum bor edi, ana xali naqshli qanaqadir. Menga Abbosniki tushib qolgan. E biz o'sha paytda endi mana shu 1 yil ichida bo'lgan narsa-da, Abbos kelib ketdi, keyin men keldim, keyin yana Abbos keldi. Armiyada xizmatlar ham bordi-ku paytda, borib kelardik. Keyin biz anaqa kostyumni kiyib yursam, menga oldimga ko'plar kelib, Abbos yaxshimisan deb menga yopishardi hammasi. Men hech tushunmas edim nima. Keyin Abbosga yetib bersam, Abbos o'tdi, menga ham so'rashardi, "Jo'lon, yaxshimisan?" deb. Biz yoshlikda o'zi bir-birimizga o'xshagan bo'lar ekan. Biz mahalladosh bo'lgansizlar. Yo'q, mahalladosh emas. Chilonzor bari. Endi Chilonzor-ku, lekin har xil joylarda turganmiz, lekin kvartal har xil edi. Tanish bo'lmaganmiz. Siz nechinchi kvartal edingiz? 2-chi kvartal. Men 1-chi kvartal. Siz? Men ham 1-chida turganman. 1-chida turgan Abbos. 1-chi kvartal. Kenerskiy ko'chasi bo'lishdi. 13-chi o'tdi. Keyin 23-chi kvartalga. O'sha 23-chi kvartalga ko'chganimiz sabab bo'lganda, chunki boshqa maktabga adamlar endi ko'chirganlar-da. O'sha maktabga borsam, o'tdi bitta guruh bor ekan, haligi gitaralar chaladigan. Shular endi men ozgina haligi muzikalni shkolalarga borib yurganman-da, maktab muzika maktablariga kichkinaligimda. Ozgina xabarim bor edi o'sha muzikadan. Bizga bitta yangi bola keldi, muzikani bilar ekan, o'zimizga chaqirib olishdi keyin. O'sha yerda haligi aytdim-ku, maktabda guruhlar bo'lardi. O'shandan boshlanib ketgandi shu gitaralarga qiziqish. Boya so'radingiz-ku, qanaqa qilib? O'shandan ilk boshlanishi shu bo'lgan. Bolalikdan. Oilangizda ham san'atkorlar o'tishganmi oldin? Endi mana rahmatli adamlar Said Aliyev degan O'zbekiston xalq chog'i orkestr bo'lardi. Shuni badiiy rahbari edilar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist edilar. Uyda muhit shunaqa bo'lgan ekanda, qonda bor ekan. O'shaning uchun haligi maktablarga berib yuborganlar, haligi fortepiano klassika, keyin musiqa uchilishi bo'lardi. U yoqqa maktab bitirgandan keyin u yoqqa berib yuborganlar. Endi ozgina o'tdan-bo'tdan bo'lib qolganda. Hoy. Sizdachi javlon aka? Endi menda uyda 4 ta o'g'ilmiz, men kichkinasiman. Eng kenjasiman men. Hammasi arxitektor. Men rus maktabini bitirganman-da. O'sha payt akalarim ustimdan kulib etishardi. Все дома люди как люди, один музыкант. Men to'g'rimda. Lekin bir narsa esimga tushib ketdi hozir. Ajolan aytib beryotganda, hali gitarani endi ko'chada bolalar bilan aruni bo'yida o'tirib chalardik-da. Bir kun o'sha gitarani uyga olib kirsam, adamlar "Ye, bu nimasi?" deb gitaran o'ynadan o'tib borganlar-da, bu bola xulliganligiga qo'shilib ketyapti shakli. Ha, u payt gitaraga nisbatan uncha nima deydi? U payt yo'q edi. Mana odam ham shunaqa qilgan. Xonaga kirardilar, dars qilmasdan gitaram bilan o'tirsam, indamasdan kelib olib oynadan shunda 3-chi qavat edi. Qarshilik. Men keyin yana pul berganlarida sekin-sekin yig'ib 7 rubl. 50 tiyin mana shunaqa edi. Oldimizda targ'ovat sentri bor edi Chilonzorniki. O'sha qilib borib, keyin yana bittasini olardim. Mana shunaqa qilib 3-tami 4-tasini sindirganlar. Bugun gitara bilan birga kelgansizlar. Ha, bormi? Hozir jonli bir singil eshitsak bo'ladimi? Ey, qanday go'zal qo'shiqlar, chiroyli ijrolar. Katta rahmat Abbos aka, Jonon aka. Sizlarga rahmat.
Endi mehmonlarimizni shunday qo'yib yubormaymiz. Ularni hozir Omonomon sahnasiga taklif qilsak-da, o'sha mashhur inglizcha qo'shiq bo'ladi. Inglizcha bo'ladi faqat. Beatles guruhini. Xo'p, bo'l. Xo'p. Bitta mazza qilaylik. Buni ham o'zini shinavandalari, muxlislari bor-da. Albatta, albatta. Demak, biz katta hurmat bilan sahnamizga iste'dodli sozandalarimizni, ustalarimizni, do'stlik orderi sohiblarini Abbos Akaliyev va Javlon To'xtayevlarni taklif qilamiz. He comes a sign and I say it's all right. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. He comes a sign. Here comes a sign and I say, it's all right. Little darling, the smiles return into the faces. Little darling, it seems like it's his has been free. Here comes a sign. Sakiya jonolarga katta rahmat. Rahmat. Samimiy suhbat uchun, ajoyib qo'shiq uchun tashakkur izhor qilamiz. Erta tongdan nima deydi? Bizni iltimosimizni yo'q demasdan, yerda qoldirmasdan kelganingizdan nihoyatda xursand bo'ldik. Rahmat. Ijodiylarga omad. Hamisha omon bo'linglar. Albatta, albatta. Hurmatli teletomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt ham qarang sekin-asta o'z nihoyasiga yetib bormoqdan umid qilamizki, bugungi shirin diydor onlarimiz ham shunday zavqli, shunday esda qolarli o'tdi. Doimgidek fikr-mulohazalaringizni biz ijtimoiy tarmoqlar orqali kutib qolamiz. Shunday ekan, yozing, fikr-mulohazalaringiz biz uchun rasmiy bir mukofot, e'zoz va ehtiromdir. Albatta, shunday ko'taringki kayfiyatda kuningiz yaxshi o'tsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, omon bo'ling deb xayrlashamiz. Yana mening yurtim telekanalda shunday omon-omon tonglarda ko'rishguncha omon bo'linglar.